baytul maqdis qadimdan bo'lgan mana yahudiylarni ibodatxonasi bo'lgan yahudiylardan e keyin buni rumliklar yerlarni bosib olgan paytda tortib olgan bizniki bu deb chunki ekanlarini ham o'zi rostdan payg'ambarlar o'sha yerda bo'lganda muso alayhissalom u kishidan keyingi ki, bani isroil payg'ambarlari hammasi shomda o'tgan o'sha baytul maqdis yerida iso alayhissalom ham xuddi shunday o'sha baytul maqdis yerida bo'lganlar o'sha yerdan ko'tarilib ketganlar osmonga iso alayhissalom va o'sha yerga qaytib tushadilar yana qiyomatdan avval va bir vaqtlar forslar bosib olgan bu yerlarni o'shanda aytdikku forsliklar mana doniyol alayhissalomni jasadini o'g'irlab ketgan o'zlarini yurtlariga keyinchalik musulmonlar toolib ko'mishdi u kishini doniyol alayhissalomni amr amroz uni ortidan tushdilar aro ortidan tushganlar baytul maqdisga qarab va baytul maqdisda qamalga olganlar so'ngra baytul maqdis ahli sulh talab qilgan mana taslim bo'lishlikka rozi ko'ryaptiki kuchi yetmaydi musulmonlarga faqat aytganki sulhni umar ibn xottob roziyallohu anhuni o'zi tutsin deyishgan ya'ni biz amr ibn amrimosga ishonmaymiz deyishgan bitta qo'mondonga xalifalaringni o'zi kelsin xalifalaringni o'zi kelib biz bilan sulh tutsin deyishgan endi mana shunaqa paytda bu kofirga ey sen o'zingni kim deb o'ylayapsan kim bo'libsan sen bizga xalifamiz seni oldingga keladi deb unaqa qilinmaydi sabab aks holda hozir kofirlarni musulmonlarga qarshi urushishga majbur qilasiz natijada musulmonlar quruq ozor ko'radi xalifalaring kelsin deyaptimi a kelsin o'sha kattalaring kelsin o'sha kattamiz borsin o'shalar shu şub, bilan agar ovozi o'chsa musulmonlar shu bilan urushmasinda salomat qolsin shuning uchun ham keyin mana umar roziyallohu anhuga amriioz maktub yozganlar bular shunaqa deyapti nima qilay deganlar o'ziz kelarmishsiz shunda taslim bo'lisharmish bo'lmasam Bu, biz bilan urushib urisharmish bular deb amr ibn ibnoz umar roziyallohu anhuga maktub yozganlar endi savol tug'iladi nemga ular bunday degan umarni o'zi kelsin degan sabab ahli kitoblarni kitobida shunaqangi bir bashoratlar bo'lganki baytul maqdis yerlarini har e, ismi uchta harfdan iborat bo'lgan kishi fath qiladi u sochi kal bo'ladi ustida yirtiq yamoq kiyimi bo'ladi eshakka yoki tuyaga minib oddiy bir odamdek bo'lib kirib keladi degan bashoratlar bo'lgan ahli kitoblarni kitoblarida baytul maqdis fath qiladigan umar roziyallohu roziyallohuanhu bashorati bo'lgan ular Amr ibn osda yoki boshqa amirlarda bu sifatni ko'rmagan yirtiq yamoq kiyim kiyib yurish yoki eshakka minib yurish oddiy odamga o'xshab avvalgi zamonlarda eshakka minib yurish xuddiki hozirgi zamonda val minib yurishdek gap bo'lganda u shunaqa qilib yuradimi mana podshohlar qarasangiz masalan yoki bir matosekin minib yuradimi masalan u juda judayam bir uyatli narsa bo'lgan katta bir podshohlar unaqa qilib yurishligi yurolmagan uncha munchasi bunaqa qilib lekin umar roziyallohu anhu ana shunaqa eshak minib yurganlar avvalgi zamonda podshohlar ular katta haligiaqangi ot minib yurgan zotdor otlar bo'ladiku semiz semiz sochlari uzun uzun otlar ana shunaqa otlarni minib yurgan u boshliqlar podshohlar lekin umar roziyallohu anhu unaqa qilmaganlar oddiy eshak minib yurganlar yoki hacjr minganlar deyilgan rasulullohni sifati bu eshak minganlar rasululloh ham yoki tuya minganlar tuya endi bu qo'pol hayvon ularni sifati mana shunaqa narsa bo'lgan soch kal umar sochlari kal bo'lgan va yirtiq yamoq kiyim kiyib yurganlar doim utlarida aytdiku o'ntadan ziyod yamoqlari bo'ladi ikkita kiyimlari bo'ladi bitta qishki kiyim bitta yozgi kiyim yirtilib ketsa yamoq olib ana shuni tinmay xilofot zamonlarida bor yo'q ikkita kiyim o'tganlar ikkita kiyim kiyib o'tganlar musulmonlarga juda yam rahmli kofirlarga nisbatan juda judayam shiddatli bo'ladi u odam degan bashoratlar bo'lgan xullas bu sifatlarda to'laqonli ravishda mana ismi uchta harf bo'ladi degan umar uchta harf bularni e, topolmagan ular mana hozirgi musulmonlarda nimalarida amirlarda amr nunos aytgan deyilgan shunda o'sha amir menman degan amrnunoz o'zlarini men deb o'ylaganlar aytganki seni isming to'rtta harf deyishgan chunki amir to'rtta harf oxirida vov borda wow, uni u bu umar bo'lishi kerak deyishgan kutgan qarang ular halifa umarni roziyallohu anhui xristianlar sen amirsan degan umar emassan degan amir to'rtta harfdan iboratda o'zbekchada uchta harifga o'xshab ko'rinadi asldi to'rtta harf arab tilida amir oxirida vov turadi uni ya'ni keyin senda biz umarni sifatlarini ko'rmayapmiz degan yirtiq kiyim yamoq kiyim kiyganing eshak minib yurishdik ko'rmayapmiz biz senda degan bizga umar kerak deyishgan endi ana shu paytda haligi podshohlarga nima qilmaysiz nozlanmaysiz endi yani ularda shunday tushunasiz endi o'z endi baribir or namusi bor o'sha kitobidagi narsa ro'yobga chiqishini istayapti deb ularga endi shuni tushunish kerak ular nafsunatini qo'zg'amaslik kerak ana shunaqa paytda mana rasulullohni sunnati bu ham kofirlarni rioyasini qilish deyilmaydi bu rasulullohni sunnati deganimiz ana kofirlar hudoybi sulhida muhammad rasululloh yozgan qo'yishmadi sallallohu alayhi vasallamga biz seni rasulullohligingni tan olganimiz yo'q deyishdi işte. muhammad ibn abdulla deb yozdi deyishdi işte, sallallohu alayhi vasallam shunga rozi bo'ldilarmi rasululloh o'shanda rasululloh ularni endi baribir kibr qilyapti endi ozroq nafsoniyati bor deb indamadilarku shu narsaga bismillahi rohmani rohiymni o'chir deyishdi işte. bismillahni ha ho'p deb o'chirdilar bismillah dedilar ko'ryapsizmi bism mana shunaqa paytda kofirlarni nafsoniyatiga tegmaslik kerak u kofirni rioya qilish uchun emas uni jig'iga tegib musulmonlarga ozor bo'lmasin shuni ham hozir masalan ming marta aytyapmiz bo'lgan bo'lmagan narsaga prezident rasmini qo'yib olib kofirni nafsoniyatiga tegilmaydi kerak narsa emas bu rasulullohni sunnati emas bu hech kim prezidentni yani yani bu yerda rioyasini qilib unga yoqaman deyotgani yo'q yoki bir bizga bir mansab bersa kerak deayotgani yo'q yoki uni bir islomga kirib ketadi deb ham bir o'ylamaymiz u yaxshi umid qilamiz qani mayli islomga kirib ketsa lekin quruqqa uni nafsonatiga tegish har narsaga uni mazxara qilaverib oddiy bir rasmni qo'yib qo'yib oddiy oddiy narsalarga ham kerak emas bu narsa sahobalarna ham rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ham sunnati emas bu ish bu musulmonlar foydasi uchun u kofirni rioyasi uchun emas umar roziyallohu anhu sahobalar bilan maslahat qilganlar nima qilay deganlar nima deysizlar boraymi men abu baydani oldiga ibn osni oldiga o'sha artuboii oldiga yoki bormaymin urushsinmi ular deganlar u kishini adolatidan mana bu narsa maslahat qilyapti ko'ryapsizmi o'z bilamonlik qilib ish qilgani yo'q shunda ham usmon roziyallohu anhu aytganlar bormang mangga amiri mmiin degan nima <imitra> deydi nimaga <imitra> bormayman deganlar aytganki bular o'zini kim deb o'ylayapti degan mana qarang shu tomondan kelgan a bularni burnini yerga shqling degan bormang degan yalinsin sizga bormang degan ho'p yaxshi deganlar seni fikring shunaqami ha meni fikrim shunaqa degan o'zini kim deb o'ylayapti ular ha desa aytganini qilaverasizmi degan bormang degan keyin ali rozlu anhudan maslahat so'raganlar sen nima deysan deganlar alirah aytganeni boring degan ko'ryapsizmi ikki xil fikr bildirilinyapti lekin hech kim mana shundiy bir biriga ta'na qilmagan fikr bildirishda axir bu e sen nimaga meni fikrimga qarshi chiqyapsan deb usmon roziyallohu roziallohila urushib ketmagan sen kofirlarni rioyasini qilyapsan boshqa deb aytganki boring degan nimaga deganlar chunki musulmonlarni o'ylang degan kofirni hurmati uchun emas hozir siz bormasangiz ular urushamiz deyapti musulmonlar bilan to'g'rimi bekorga shuncha musulmon urushib shu yerda qurbon bo'lishi nimaga kerak deganlar undan ko'ra boring bir og'iz sizni borib o'sha yerda o'zingiz ishtirok etishingiz bilan o'sha yer fath bo'lar ekan baytul maqdis nima qilibdi borib bir og'iz o'ziz o'sha yerda ishtirok etsangiz degan shuncha musulmonlar xotirjam o'tirsa ko'ryapsizmi bu kofirni rioyasini qilish emas bu deganlar musulmonlarni rioyasini qilish shunda umar anhu to'g'ri aytding deganlar sen deganlar boraman endi deganlar ko'ryapsizmi maslahat tagidan har xil fikrlar chiqadi mana shunaqa odam shuning uchun atrofiga har xil odamlarni yig'ish kerak o'shanaqangi haligi gazi oshib toshib ketgan shijoati oshib toshib ketgan odamlarni ham mana shunaqangi abul hakamga o'xshab ko'ringan odamlarni ham yig'ish kerak atrofga sizga ke. yoqmasa ham ba'zida o'sha abu hakamlar yoki ba'zi shunaqa shijoati oshib toshib ketganlar ba'zida yoqmasa ham odam atrofiga ke, to'dalash kerak chunki bilmas birda biri bira, foyda beradi ularni har xil fikrlar chiqadi ulardan lekin afsuski hozir bizda aksi bitta odam faqat o'ziga o'xshagan abu hakamlarni atrofida to'dayman deydi bir kiladida faqatgina o'ziga o'xshagan haligi gaz beradiganlar atrofida to'dalaydi qarasangiz buns mur bo'ib ketaveradi keyin bunis bo'lb ketaveradi boraman deganlar man maslahatdan kelib chiqqan holda endi boraman deganlar shunda ba'zilar aytgan askarlar bilan ba'zilar aytgan bir o'zlari bitta g'ulomlari bilan yo'lga chiqqanlar xizmatkorlari bilan bitta tuya ba'zi rivoyatlarda eshak deb kelgan umar roziyallohu anhuni bunda haligi ahli kitoblarni bashoratlari haqida xabarlari bo'lmagan bu ollohni taqdiri bilan bo'lyapti bitta xizmatkorlari va bitta eshak olingan deyilgan almashib almashib minishgan shuni qarang yoki eshak yoki tuya bir xizmatkorlari mingan bir umar roziyallohu anhu minganlar shunda taqdir taqozosi bilan aytilganki baytul maqdisga kirib kelishda umar piyoda yurish navbatiga to'g'ri kelib qolgan uzoqdan turib sahobalar kutib olishyapti şey qarashsa bu yoqda mana rumliklar ham şey kutib olishyapti qarashsa kelyapti bitta odam eshak yoki tuyada piyoda yurib kelyapti ustida bitta odam bor odamlar aligi rumiylar o'ylashganki tepasidagi odami amiru mo'min deyishgan umar ham tepada eshakda o'tirgan yoki tuyada o'tirgan odam o'shami amir mo'min deyishgan odamar aytganki yo'q pastda kelayotganu deyishgan e nimaga pastda kelyapti desa umar ana shunaqa odam degan xizmatkoriga ham kerak bo'lsa adolat qiladi mana qarang bitta tuya bor o'zi yoki bitta eshak bor o'shani almashib almashib minib kelishgan madinadan baytul maqdisgacha bu ming kilometrga ki yaqin joy abu bayda o'ha so, so uzoqdan borib kutib olgan deyilgan umar roziyallohu anhuni yami mmi bu nima qilganingiz bo'ldi degan mayda sizni katta rumliklarni urtibonlari imperatorlari kutyapti bular hozir sizni ustizdan kuladiku bu ahvolda nima un keldingiz degan kiyimingizni qarang deb haligi katta h semiz ot bilan oppoq kiyim ko'tarib chiqqan umarni oldiga oppoq bir haligiaqangi podshohlar kiyadigan kym kiyimni ko'tarib chiqishgan mana buni kiyib oling mana otga mining deyishgan eshakni qo'ying deganda umar roziyallohu anhu birinchi minganlar o'sha otga endi mayli rumliklarni jahli chiqmasin shular nafsonatiga tegmasin men shunaqa kelishim deganlarda birinchi haligi eshakka eshakni qo'yib nimaga minganlar deyilgan o'sha katta semiz otga minganlar haligi ot o'rgatilingan ot bo'lganda yollarini otib otib yuradigan tojlarini haligi yurganda tepsinib tepsinib nozlanib yuradigan otlar bo'ladiku hoyil shu uchun hoyil deb nomlangan aytdikku ya'ni de o'zicha ya. ya. yani, bir kibr bo'ladi otda dumog'ini ko'tarib tumshug'ini ko'tarib shunaqangi haligi mamansirab yuradi haligi ot shunaqa qilib ketayotganini ko'rib billah deganlar umar roziyallohu anhu shundoq tushib yo'qot meni ko'zimdan degan bu meni qalbimga g'urur kirgizyapti deganlar subhanalloh ko'ryapsizmi qarang mana qanaqa darajada odam o'ziga e'tibor qilishi kerak hozir hat fath qildik ollohu akbar deb burillatib tanklarni haydab ha desa fath qildik deb osmonga qarab mana shunday fath qilasan shunday ketadi sen o'ylaysan kofirdan men o'zimni islomni oliyligini e'lon qilyapman deb o'ylaysan yo'q seni qalbingga g'urur kiryapti manmanlik kiryapti bu bu narsada odam o'zini tarbiyalash kerak umar roziyallohu ahu shunday otdan tushganlarda de yo'qot buni deganlar avzuzbillah bu meni qalbimga g'urur kirgizyapti deganlar e umar ketyapti otni ustida yastanib endi ot ekan u oddiy qarang hozir At, sizga savol mana qimmat bitta moshinada yursangiz ana shunaqa his kelmaydimi qalbingizga o'zizni boshqacha his qilmaysizmi boshqacha his qilsangiz bilingki ana shu g'urur degani ana shu olloh oyatda aytgan aytganhayot dunyo illa mataul g'urur hayot dunyo quruq ana shunaqangi aldoqchi narsa degan odamni aldaydi bu ana shunaqa narsa uchunkein ko'p joylarda ko'p odam pand yeydi ko'p narsalardan ana shu dini uchun keyin voz kech olmaydi g'urur insonni ichiga bir manmanlik kirib qoladi endi bu bor odamlar buni qilsaku endi ho'p deysiz endi borda endi qilyapti hozir nima bo'lgan musulmonlarga aytyapmiz mana yo'q holida shuni qilaman deydi yo'q o'zida endi qanaqa qilib desangiz borib birovni shunaqa qimmat mashinasiga suyanib olib rasm tushadi qarasangiz borib birovni qimmat uyiga suyanib olib rasm tushadi qarasangiz endi bu bo'lsa bu nima qilar ekan deysiz hali yo'q holiga shuncha qilyapti qarang keyin shuni qo'yib yuradi maqtanib katta bir moshinani oldida rasm tushgan kishi bo'lib yoki o'zini kabineti emas birovni kabinetida o'tirib olib rasmga tushib o'zini katta bir firmani boshlig'idey qilib g'uddayib o'tirib olib rasm tushib qo'yib qo'yadi qarasangiz endi bo'lsa nima qilar ekan bu deysiz ko'ryapsizmi biz nimaga o'nglanmayapmiz musulmonlarni uncha bunchasini qalbida iymon o'rnasha olgani yo'q hali oxirat uchun yashash oxirat uchun ish qilish o'rnasha olgani yo'q ish bor da'vatchiman deganlarni aksarida qarasangiz g'udda yeb birdaniga o'zini katta odam his qilib o'zi shunaqangi rasmlar chiqarib shunaqa qilib oladi yaxshi emas bunaqa narsalar ha islomni izzati deydi islomni izzati siz bilmay qolasiz unga qo'shib shayton sizga nafsizni izzatini kirgizib yuboradi qalbingizga shunday otni ustidan tushganlarda ko'zimdan yo'qodi deganlar o'shanda haligi mashhur gaplarni aytganlar abu baydaga qarab abu bayda haligi kiyimni taqdim qilib ya keng mano kiyimni degan rumliklar sizni hozir bir ustizdan kulmasin bular men xohlamayman to'g'ri men ham dunyoni deganlar lekin ustimizdan kulmasin bular deb qilyapman keyin mana shun deganlarda de. umar roz anu shunda aytganlar haligi mashhur gapni nah bil deganlar biz shunaqa odammizki olloh bizni islom bilan aziz qilgan ki kiyim bilan emas haligi yastanib yasanib yastanib sakrab sakrab yuradigan ot bilan emas olloh bizni islom bilan shu yergacha bizni nima olib keldi deganlar ayt shunaqangi yastanadigan otmi shunaqangi oppoq ko'ylakmi nima olib keldi bizga bizni shu yergacha deganlar islommi undan buyog'iga ham olib boradi degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam abu bakr roziyallohu anhu shunaqa o'tdilarmi degan bu ularni ustidan kulinishiga sababchi bo'lib qolmadimi bizga ham hech narsa ta'sir qilmaydi kulsa kulaversin degan agar biz, biz izzatni islomdan boshqa narsadan istasak olloh bizni xor qiladi deganlar shunday bo'ldi ham mana tarixda keyinchalik boshqa mana podshohlar keldi bizdagi o'zimizdagi xonliklarni qarang mana qorinni qo'yib olib yastanib dumalab semirib yotib yeyishgan ichishgan har xil qat qat ko'ylaklarni kiyib olloh xor qildimi rus bosib keldi mo'g'ul bosib keldi olloh xor qildi xonliklarni mana qarang beqasam tonlarni kiyib olgan xonlarni m olloh xor qildi ana shuni aytganlar bu gaplar bekor degan ko'ylagingizga qarang ishtoningizga qarang undaydi bunday bu soddalikdan emas aytyapmiz hozir musulmonlar mana shunaqa qilsangiz sizni o'z sodda deb o'ylaydi bu sodda odamda bu deydi soddalikdan emas islom shunaqa narsa o'zi hayot shunaqa bu keyin insonni agar haqiqatdan oxiratga g'ami bo'lsa bunaqa narsalarga vaqti bo'lmaydi har kuni besh mahal kiyimini dazmollash har kun kiyimini almashtirib yuvish bunaqa narsaga insonni vaqti ham bo'lmaydi himmati ham bo'lmaydi bu unaqa narsaga odamni toqati ham bo'lmaydi hech qachon o'zicha o'ylamang siz aytyapmiz takror takror biz, biz dunyo bilan oxiratni jamlayman deb bu ikkita kundosh bu bir biriga hech qachon ikkalasini jamlab bo'lmaydi bittasini rozi qildingizmi narigisini norozi qilasiz dunyo bilan oxiratni ya'ni shunda abu baydani uyiga borganlar deyilgan qani o'zi sizlar menga uyingni ko'rsatch hammiing bu butirishda sizlar o'zgaribsizlar shekilli degan yani menga haligi kiyining yechining deb qolibsizlar ko'rsat o'zingni uyingni degan abu baydaga abu baydaga abu bayda roziyalohu anhu lekin o'zgarmagan bo'lganlar faqat umarga bu ko'ylak kiyishni işte, ot minishni taklif qilganlarini sababi o'sha ustidan kulmasin amir mo'mi deb umarni o'ylab de qilganlar bu, bu ishni işte. abu baydani uyiga borib qarasalar hechvaqo yo'q uyda to'rtta devor ovqating bormi deganlar nima yeyapti ekan bilmoqchi bo'lganlar mana bu dalilki demak odam surishtirib yurish kerak qo'l ostidagilarni nima qilyapti qanaqa yeb ichyapti davlati umar borayotgani yo'qmi qotgan nonlarni olib kelgan umarni oldiga umar qarab yig'laganlar abu boyda aytgan men aytdimki sizga qo'rqqa meni uyimga kelib ko'zingizni siqib nima qilasiz degan bo'lgan abu boyda ko'zizni siqib degandan maqsad yig'lab degani nima qilasiz meni uyimga borib quruq ko'zinizni siqasiz borib degan ya'ni yig'laysiz degan umar lekin baribir shuni tekshirishni istagan borib qarasa abu bayda o'zgarmagan haqiqatdan o'sha rasululloh zamonida yashagandek qotgan non yeb yashayapti bo'lmasa amir abu bayda uyida hech vaqo yo'q bitta hasir bo'lgan xuddi rasulullohni uylaridek buyura umar roziyallohu anhu abu anhuaubaydaga qarab hammamiz o'zgaribmiz sendan boshqa e abu bayda deganlar qarang aslida umar ham o'zgarganlari yo'q lekin shunda ham baribir abu baydaga kamtarlik qilganlar kulluna ya abu deganlar

qo'lini o'pmoqchi bo'lgan abu bayda roziyallohu anhu umarni umar, umar qo'lini tortgan sen meni qo'limni o'pasanmi degan men seni oyog'ingni o'pishim kerak deb tiz cho'kib tizzasidan o'pmoqchi bo'lganda abu bayda tizzasini tortib olgan amiru mo'mini meni tizzamni o'padimi degan bir biriga hurmatini ko'ryapsizmi sahobalarni umar amirul mo'minin xalifa abu bayda oddiy bir qo'mondon roziyallohu anhu lekin judayam bir birini yaxshi ko'rishgan bunisi musini qo'lini o'paman desa bunisi musuni oyog'ini o'paman degan qarang mana shu ahli sunnani ulamolarni yo'li aslida hozirgilar lekin mana shu odob axloqni unutib qo'ydi bir biriga nisbatan hurmat izzat qolmay ketgan odamlarni ichida ustoz shogirdni do'st birodarni bir biriga nisbatan hurmati yo'q mana imom buxoriy bilan muslimni qissasini aytib bergandik avval imom buxoriy ham xuddi shunday bir otda ketayotgan tuyada ketayotgan joyida imom muslim oldidan chiqib q muhaddisin degan imom muslim imom buxoriyga qarab oyog'izdan bitta o'pay men ey muhaddislar imomi degan imom buxoriyga rozi bo'lmagan endi sendek odam imom muslim meni oyog'imni o'padimi degan ko'ryapsizmi ikkita katta imom mana buxoriy bilan muslim bir biriga qilgan muomalasi ahli sunda har doim ulamolar ana shunaqa bir biriga nisbatan odob axloqlik bo'lgan oyog'ini o'pish qo'lini o'pish darajasida lekin o'z navbatida bir biriga o'ptirib ham o'tiravermagan ular bu ham ahli sunnani yo'li emas oyog'ini o'psa oyog'ini o'ptirib qii o'paman desa qo'lini o'tirib qiz bolaga o'xshab unaqa qilib o'tiravermagan umuman yo'l qo'yishmagan bir birini qilib lekin hurmat tarzida bir biriga shu narsalarni qilishgan ular shunday qilib umar radiyan, baytul maqdisga kirib okirib kelganlaralsafar deyapti umar shomga borishni azm qaror qilganlar o'z qo'llari bilan shu baytul maqdisni majid aqsoni kalitlarini olishni istaganlar madinadan yo'lga chiqdilar madinaga ali ibn abu abutolibni qo'yib ketganlar mana mana bu shiyalarga katta bitta tarsaki ali roziyallohu anhu umar roziyallohu anhuni maslahatchisi bo'lgan qarang u kishini maslahatidan kelib chiqib ish qilgan umar roziyallohu anhu va umar roziyallohu anhu yo'qliklarida alini o'rniga qo'yib ketganlar agar umar roziyallohu anhu kofir bo'lsalar ali kofirni qo'lida xizmat qilganmi roziyallohu anhu sizlar o'zlaringni imomlaringga tana qilib qo'yayapsizlarku bu bilan kofirni qo'lida xizmat qilish nima edi to'utni qo'lida hokim bo'lgan odam kim bo'ladi tog'uti hokimi bo'ladi to'g'rimi agar umar tog'ut bo'lsalar shelar aytayotgandek <togut khulda, a tog'ut qo'lida hokim bo'lgan odam kim bo'ladi tog'utni hokimi bo'ladida sizlar o'zinglarni amiringlar o'zinglarni sig'inayotgan zotlar ali roziyallohu anhuni axir haqorat qilib qo'yyapsizlarku bu gap bilan demak umar roziyallohu anhu mana alini o'zlarini o'rniga madinaga amir qilib ketganlar baytul maiga ketayotganda va o'zlarini o'sha yerdagi hokimlariga baytul maqdisdagi hokimlar musulmonlar kattalariga maktub yozganlar jobiya degan joyda yo'liqaman sizlar bilan o'sha yerga kelib turinglar deganlar damashqdagi bir joy bu o'sha yerda yo'lqishganjbiya degan joyda birinchi bo'lib yazid ibn ab abu sufam chiqqan u kishini qarshisiga keyin abu bayda keyin holidin valid mana musulmonlar kattalari otlarda chiqishdi ular ustilarida haligi diybochlar arirlar ya'ni sahobalarda mana holid roziyallohu anhu shunga o'xshagan ba'zi sahobalarda kiyimlari yaxshi bo'lgan ustlarida diyboch ipak kiyimlar kiyib olishgan bo'lgan endi savol tug'iladi ipak harom emasmi ipak harom erkak kishiga nima ipak kiyib yuribdilar mana holid shunga o'xshagan katta katta xumandonlar hozir bularni birinchidan ipagi to'la qonli ipak bo'lmagan ipak to'rt miqdorcha to'rt barmoq miqdoricha bo'lsa joiz undan ko'pi joiz emas to'rt barmoq miqdoricha ya'ni masalan kiyimni ba'zi qismi ipak ba'zi qismi ipak emas to'rt barmoq miqdoricha qismi ipak bo'lsa o'shanga miqdoricha joiz undan oshsa joiz emas bunda hozi mana shunaqa deyilgan ya'ni to'rt barmoq miqdoricha bo'lgan undan oshiq bo'lmagan deyishgan ipaki bu, bu, bu birinchi uzr ularga ikkinchi uzr aytaylik o'sha to'rt barmoqdan ortiq miqdorda ipak bo'lgan taqdirda ham ular bu narsani jang uchun kiygan jang uchun ipak harom erkaklarga to'g'ri lekin uzri bor vaqtda halol masalan insonni badanida qichima kasalligi bo'lsa e, agarda boshqa kiyim kiysa shunaqangi badandan toshma toshib ketsa yoki mana shunga o'xshagan jangda qulay bo'lgan u kiyim jangda qulay bo'lgan jihod o'rnida boshqa o'rinlarda halol bo'lmagan ko'p ishlar halol bo'lib ketadi jihod ko'p narsaga ijozat eshigini ochib beradi ana shu jihatdan sahobalar o'shanaqa ipakda kiygan bo'lgan deyishgan chunki jangga juda yam qulay bo'lgan mana qadimda qarasangiz xitoyliklar erkaklari ham mana shunaqa silliq silliq yaltiroq ipak kiyimlar kiyib urushishgan sababi askar harakatlanishligiga qulay haligi yani berzentga o'xshagan kiyimni kiyib olsa harakatlanishi qiyin bo'lib ketadi epchilligi susayib qoladi ana yani shu uchun kiygan bo'lganlar deyilgan sahobalar lekin umar roz anhuga yoqmagan shu narsa ham baribir qarasalar ustlarida musulmonlarni o'sha yerda mana yani diboch ipak kiyimlar tushganlarida toshni olib haliglarga qarab ota boshlaganlar nima balo qilib kutib sizlar meni deb umarni ustilarida yirtiq kiyim bu yerda voliylarni ustida ipak kiyim qarang tosh otib quva boshlaganlar yo'qol hammen ko'zimdan deb ma an royikum deganlar bunchalar tez fikrlaringdan qaytuvchi bo'lmasanglar ya'ni hali rasululloh vafot etganiga o'n yil bo'lgani yo'q shu o'n yil o'tmay turib buzila boshladinglarmi ipak kiyib hammang deganmeni shunaqangi libosda kutib olyapsizlarmi sizlar hali haddingni sig'ib degan ya'ni shunchalik o'zgarib ketdinglarmi deganda bir yil ikki yilni ichida mundu o'zi qorning to'yganiga 2 yil bo'ldi hammangni degan shunchalar ham tez o'zgarasan adam degan 2 yil bo'ldi qorning to'yganiga hammang ochloq ochonqoq yurardingnimada masjidi nabaiyda ashabu sufa bo'lib hammang yotarding degan och bo'lib 2 yil bo'ldi qorning to'yganiga hammangni o'zi shunchalik ham o'zgarasanmi degan lekin sahobalar o'zgarmagan bo'lsa ham aslida rostdan odam o'zgarar ekan hozir 2 yilga avvalgi odamlarni qarasangiz tanimaysiz ularni tanimaysiz o'zgarib ketgan rostdan ham ayniqsa mana kufr diyorida yashab mana shunaqa qilgan odamlarn qarasang o'zgarib qolgan bo'ladi odam sezmaydi shunday uni muhit o'zgartirib qo'yadi ikki yilni qo'ying shunday mana yashab yurgan bir <laughs> o'zizni shunaqangi oddiy hayotingizdan <laughs> chiqib boshqa hayotga <laughs> boring <laughs> bir bir oy ikki oy yashang e yurgan ekanman yashayapman deb bo'larkan yashasa mana deb qolasiz eski hayotingizga qaytgisi kelmay qoladi yurganda yuruvdiiz bir boshqa hayotni ko'rganingizdan keyin e, e hayot bor ekanku deyvoorasiz keyin eski hayotingizga qaytsangiz ham chidamay qolasiz kerak bo'lsa ana shundan qo'rqqan sahobalar kiyish yeyish ichish asli harom emas lekin odam o'rganib qoladi o'shanaqangi mazza hayotga keyin chidamaydi haqiqiy islomiy hayotga qiyin ke, hayotga keyin mana odam buzilishi boshlanadi mana shunaqadan aytganlarki allohga qasam agar ikki yuz yil o'tgandan keyin o'zgartirgan bo'lganlaringni ham sizlardan boshqalarga almashtirib tashlardim oli deganlar ya'ni ikki yil o'tib o'zgaridilar deyaptilarku agar ikki yuz yil o'tib o'zgargan bo'lganlaringni ham uzr bermasdim sizlarga deyapti ya'ni ha ikki yuz yil o'tib ketdida axir endi risolat zamoniga endi odamlar o'zgardida endi deb uzr bermasdim baribir deyapti ikki yuz yil o'tib ketgan bo'lsa ham chunki o'tdi o'tdi tamom u hozir qaysi zamon u qaysi zamon degan gap yo'q hozir mana shunaqa gaplarni gapirar ekansiz ko'pchilikdan shu hozir ayni umar aytayotgan e'tirozni eshitasiz ha axir endi umarni zamoni bo'lganda u axir u oltinchi asr bo'lgan hozir endi zamon boshqaku endi degan gapni eshitasiz ayni shuni aytyapti umar roziaanu ikki yuz yil o'tib bo'lsa ham deyapti mana qarang agar shunaqa qilganingni ko'rganimda sizlarni almashtirib tashardim deyapti rostdan o'zi islomni izzati ketishligiga sabab bo'lgan narsa mana shu mana qarasangiz abbosiylar xalifalik zamonlariga undan keyin usmoniylar xalifalik zamonlariga xususan mana usmoniylarni oxirgi xalifasi imperatori abdulhamid alloh rahm qilsin o'sha kishilarni qarasangiz albatta endi islomga katta xizmatlar ham qilgan uni tan olamiz yaxshi odamlar lekin baribir imperatordek yashagan imperatordek yashagan yashash hayotlariga qarasangiz bu bunaqada islom uzoqqa bormaydi mayli ho'p harom demaymiz mayli lekin islom unaqangi odamlar bilan uzoqqa bormaydi shuni tushunib olish kerak shunig uchun ham ketgan keyin bun xilofatlar musulmonlarni qo'lidan aqolu odamlar aytishganki bu yaltiroq deyishgan yalomia degan ya'ni mana shu dalil to'liq to'liqay bo'lmagan u to'liq ipak bo'lmagan ipakka o'xshagan yaltiroq kiyimlar bo'lgan umar uni ipak deb o'ylaganlar bu e, mana e, a deyapti ya'ni qurol yaroqdan yaltirab turadigani degani ya'ni maqsad xullas qurol yaroqdek yaltirab turadigan kiyim bo'lgan u ya'ni haligi yani, qilichdek yaltirab turadigan mana hozir ba'zi shunaqangi kiyim kechaklar borku ki, ko'rsangiz uni oshanaqangi ipak deb o'ylaysiz lekin ipak emas yaltiraydi umar roziyallohu anhu shuni ipak deb o'ylaganlarda qisman ipak bor ichida lekin to'liq ip emas sahobalarni uzui shu bo'lgan u o'sha jangga ishlatishga qulay bo'lgan qurol yaroq harakatlanishga tez harakatlanishga boshqaga yaxshi bo'lgan sahobalar bizni ustimizda qurol bor ya'ni shuig uchun siz shunaqa deb o'ylayapsiz to'liq ip emas yaltiroq bu ustimizda ana sovutlar bo'lgan sahobalarni ustida qilichlar bo'lgan kamonlar bo'lgan shuning uchun siz bir joyini ko'rib mana yengini ko'rib uni tagini etagini ko'rib to'liq ipak deb o'ylayapsiz to'liq ipak emasmu deb uzrlarini aytishgan qurol yaroq kerak bu bizda deb shunda ha unday bo'lsa yaxshi deganlar to'liq ipak kiymagan bo'lsanglar o'sha qisman ipakni ham jang uchun kiygan bo'lsanglar mayli endi degan yaxshi deganlar deganlarumar roziyalahu anhu jobiya mintaqasida turganlarida an baytul maqdis ahli ham ilyo ahli rumliklar ya'ni omonlik so'rab umar roziyallohu anhuni oldiga kelishgan mana qarashsa haqiqatdan o'sha kitoblardagi bashoratdek topishgan umar roziyallohu anhuni ko'ryapsizmi olloh u kishiga o'shanaqangi qilib yiltiq yamoqda eshakni ustida kirib kelishlikni taqdir qildi abu ubayda roziyallohu anhu yoki boshqa sahobalar u kishiga uni aksini aytgandi lekin o'sha kerak bo'lgan ekanda o'zi rostdan ham umar umardek bo'lib kelishligi ustidan kulmas aksincha ular shuni kutgan ekan kitoblarni o'qib shuni kutgan ekan ular uchta ismlik uchta harflik bo'ladi ismi baytul madi fath qiladigan ana shunaqa yirtiq yamoq kiyimda keladi sochi kal bo'ladi sochlari kal bo'lgan va usti yirtiq yamoq kiyimi bo'ladi eshakka minib keladi deb ular kutgan qarashsa rostdan ham mana shunaqa odam keyin ana shu odam rostdan ham biz baytul ma shu odamga topshirishimiz kerak deb rozi bo'lishgan olloh o'zi bir odamga mana shunaqangi nusrat berishni işte istasa avvaldan uni xabarlarini tarqatib qo'yar ekan umar roziyallohu anhuga olloh nusrat beryapti u kishini avvaldan xabarlarini baytul maqdis ichida tarqatib qo'ygan qarang rumliklarni ichida ahli kitoblar ichida ya'ni xuddi shu narsa tasdig'ini mana mahdiyni mahdi ham topadi olloh madiyga nusrat beradi qanday qilib desangiz butun dunyoga uni xabarini tarqatib qo'ygan masalan aytyapmiz istanbulni takbir bilan fath qilinishligi hamma yoqda tarqalgan va uh, arablar deysizmi hatto shiyalar qarang mahdiyni kutadi biz tomondagi odamlar deysizmi hamma kutadi nimaga shunday chunki odamlar o'sha odam kelganda taslim bo'lish uchun unga o'sha urush qilmay to'polon qilmay topshirishligi uchun olloh taqdirdan ana shu qadimdan e'lon qilib u odamlarni unga nusrat tayyorlaydi umar roziyallohu anhuga ham xuddi shunday qilgan olloh demoqchiman u kishiga nusrat tayyorlagan u kishini xabarini mana qarang avvaldan aytib qo'yib ahli kitoblarga olloh xabar qilgan ularga bildirgan ulamolar orqali bu umar roziyalalu anhu kelib fath qilishligiga oson bo'ldi yordam bo'ldi bumana unaqangi katta bir urush qurbonliklar boshqasiz sulh bilan tinchgina fath bo'ldi ularga omonlik yozib berganlar islomga kirgani yo'q hozir bu baytul maqdisni musulmonlar olib qo'ygani yo'q xristianlarga qo'yilingan o'zi qo'liga topshirilgan baytul maqdis lekin musulmonlar o'sha yerda masjid qurgan mana hozir masjidil aqso borku qubbatu sahroni yonida o'sha yerda asosan o'sha masjid masjidul aqsoni umar roziyallohu anhu qurdirganlar qubati sahroni orqasidan oldidan to'g'riq qilib aytsak xullas o'shanda ahd yozganlar mana baytul maqdis ahliga xristianlarga maktub ya'ni ahd sulh yozib berganlar bismillahir rohmanir rohim ha umar amirul mo'minin ahliya mana bu ollohning bandasi umar amirul mu'minin ahli iliyoga ya yozgan sulfi deganlar qarang birinchi ollohni bandasiligini qo'yyaptilar ismlarini oldiga ahli iliyo ya'ni baytul maqdis ahliga omonlik beramiz deganlar ularga omonlik beramiz nafsiga mol mulkiga kanisalariga mana qarang kanisalariga va sulbon hattoki xochlariga ya'ni borib olib shirk bo' deb qochlarini sindirmaydi musulmonlar ko'ryapsizmi haqiqatdan xristianlar bilan kelishib yashaydi agar sulh qilsa musulmonlar hatto xochlarini sindirmaymiz deganlar va ularni kasaliga ham sog'iga ham hamma ahli millatiga omonlik beramiz baytul baytu mahdisi ularni kanisalarida yashalmaydi ya'ni musulmonlar egallab olib uy qulib olmaydi masjid qilib olmaydi masalan kaisasini ularni kanisalarida yashalinmaydi va kanisalari buzilmaydi kanisalardan bir joyi noqis ham qilinmaydi adolatni ko'ryapsizmi noqis ham qilinmaydi bir joyi kanisasini noqis ham qilinmaydi degani ya'ni egallab olinmaydi bir burchagini min hiziha va o'sha kanisani chegarasida hududida bo'lgan yerlar ham egallanmaydi yani masalan kanisaga vaqf qilingan yerlar bo'ladiku qo'ylar mollar boqilinadi u yerda kanis hovlilari ya'ni yaylovlari ana o'sha yerlar ham egallanmaydi vala min hatto xoch krestlari ham egallanmaydi ularni deganlar va ularni biror mol mulki egallanmaydi ya'ni masalan xochlarini tilladan qilgan ular kumushdan qilgan ana shularni g'animat qilib olib tilla kumushdan bo'lgan xochlarini egallab olinmaydi We va mol mulklarida ham hech narsaga teginilimaydi deganlar va dinlarida ularni majburlanmaydi mana la ikrohafidin degani ana shu dinda majburlash yo'q hech kimni majburlab islomga tiqish teginilimaydi diniga uni majburlanmaydi diniga omonlik beriladi ulardan birontasiga zarar berilinmaydi azob berib ushlab o'ldirib unaqa qilinmaydi endi qarang musulmonlarni xristianlarga qilgan insof adolatini qarang tegingan yo'q tegingani ya'ni o'ldirgani yo'q so'ygani yo'q hech qaysisini xalq Khalk, mahalliy xalqni ayollarini zo'rlagani yo'q hech qaysisini hech narsa qilganligi yo'q erkaklarini o'ldirgani yo'q mol mulkiga tegingani yo'q endi musulmonlarni qarang xristianlarga qilgan insof adolatiga qarang deyapmanda xristianlarni musulmonlarga qilgan ishiga ispaniya tarixiga qarang andalus tarixiga andalusni musulmonlardan xristianlar olib qo'ygan paytda nimalar qilgan o'qing tarixni bironta masjid qolmay hammasini kaisiaga aylantirishgan mana yaqin yaqingacha bir dona masjid yo'q edi ispaniyada endi ochilibdi ekan endi ochilyapti ekan mana masjidlar ko'ryapsizmi musulmonlar bunaqa qilmagan biron joyda olib olib kani masjidga aylantirib olgan masjidga maç, aylantirib yubormagan majburlab maç, qachonki xalq o'zi musulmon bo'lgandan keyin xalqni o'zi kanisalarni masjidga aylantirib yuborgan lekin musulmonlar hech qachon majburlab masjidlarni eh, kanisalarni masjidga aylantirib yubormagan uni fohishaxona qilib yubormagan uni bir shunaqangi bir haromxo'rlik joyi aroqxona qilib yubormagan kaisalari shirkxona bo'lsa ham hattoki nima bo'lganda ham shu yer ibodatxona axir deb olib olib ol, uni xorlamagan musulmonlar bularni qilgan ishini qarang o'zimiznikilarni hozir qilayotgan ishini qarang machitni olib choyxona qilib yuboryapti machitni olib yani, konsert zali qilib yuboryapti yoki mana ispaniya tarixida aytyapmiz bironta mashitni qo'ymay hammasini ana shunaqangi kasa aylantirib tashlashgan yoki ana shunaqangi haromxona fohishaxonaga aylantirib tashlashgan machitlarni endi odamlarga bergan ozorini qo'yaverasiz musulmonlar nima deyapti qarang xristianlarni birontasiga teginilmaydi ayoliga ham erkagiga ham kasaliga ham sog'iga ham mol mulkiga ham teginimaydi bo'ynidagi xochiga ham teginilmaydi deyapti a bular nima qilgan musulmonlarni andalus tarixida bironta ayol qolmay hammasini zo'rlashgan qolmagan ayol zot zo'rlanmagan endi odamlarga erkaklarga berilgan azobni qo'yaverasiz haligi kalamushni uni yedirib narigi tomondan teshib chiqib ketadigan qilingani yaqinda yana bitta muzeyda turgan narsani ko'rsatishdi mana andalusda musulmonlarni azob berib o'ldirishgan mana shunaqa qilib xristianlar bosgan paytida katta bitta misdan yasalgan katta bir sigir bor ekan hamma yog'i yopiq uni og'ziga surnay tiqilgan hamma yog'i yopiq uni ochiladigan joyi bor ekan ochishar ekanda ichiga odamni solishar ekan tagidan o't yoqar ekan uni bu muzeyda turibdi hech qanaqangi mubolag'a emas qanaqa qilib o'sha andalusdagi musulmonlarni o'ldirilganligi muzeyda turibdi o'sha sigir misdan yasalangan tagiga keyin uni o't yoqar ekan sigirni mis qiziydimi qozonga aylanadi haligi sigir ichida uni odam bor musulmon keyin haligi odam yonib baqiradiku baqirganda bittayu bitta ovoz chiqadigan joy bor o'sha sigirni og'ziga surnay tiqib qo'yilgan xuddi sigir maragandek ovoz chiqar ekan ichkarida odam baqiryapti boshqa joydan ovoz chiqmaydi faqat og'ziga tiqib qo'yilgan surnaydan ovoz chiqadi sigir maragandek ovoz chiqadi keyin ha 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 vah haaaha qilib kulib o'sha odam erib ketgancha baqirar ekan segirni ichida qarang soatlar vaqt ketadi bunga tagidan o'tni yoqaveradi o'tni yoqaveradi ichidagi odam soatlar baqiradi eriydi u yonadi ichida bu segir mag'riyapti deb ha ha haha haha qilib kulib xristianlar ana shunaqa qilib o'tirar ekan oxiri maraf marif haligi segir ovozi jim bo'lib qolgandan keyin qarasa ichida erib suyagi qolgan bo'ladi musulmon odamni pishadi tirikligicha musulmonlar hech qachon bunaqa qilmagan xristianlarga askarini o'ldirsa ham rasulullohni hadislariga binoan deganlar o'ldirsanglar yaxshilikcha o'ldiringlar shunday boshini uzgan qo'ygan soniyalar ichida o'ladi ketadi sezmay ham qoladi endi bularni qilgan ishini qarangma kim terrorist ekan kimni tarixiy qonga bulangan ekan musulmonlarnikimi xristianlarnikimi bunga o'xshagan qanaqangi xilma xil azob uslublarini berishgan musulmon odam qolmagan andalusda qolmagan erkagi ham ayoli ham bolasi ham umuman shunday bir kunni ichida musulmon diyorni andalusni ispaniyaga aylantirib yuborishgan mana qarang umuman boshqa dunyo hozir borib qarasangiz musulmonlar bir vaqtlar ana shu yerda mana misr shomga o'xshab yashagan musulmonlar yurti bo'lgan katta katta ulamolar chiqqan andalusdan qurtubiylar mana imom qurtubiy ibn hazmlar diniy sohadan dunyoviy sohadan qanaqangi katta ulamolar chiqqan yo'q u hozir qarasangiz ispaniya u ilmiy meros ham madaniy meros tarixiy hammasini yo'q qilib yuborilingan kim zolim ekan mana qarang kimdan qo'rqyapti odamlar hozir borib o'sha rusni yetalab kelaman deydi yana yurtiga yana borib o'sha amerikani etalab kelaman deydi g'arbni yetalab kelaman deydi yurtiga o'shalar bizga omonlik beradi deb o'ylaydi qara kim senga omonlik bergan tarixingda kim senga zulm qilgan mana hech qayerda musulmonlar bunaqangi xristianlarga bunaqangi iflosliklarni qilmagan qanaqa omonliklar beryapti mana qarang endi diniga qarang omonlik beryapti diniga hozir hech qanaqangi omonlik yo'q o'shanda ham bo'lmagan hozir ham hech qachon to'liq diningizga amal olmaysiz hech qaysi kofir yurtda demokrat deb tan olingan qanaqangi mana amerikaga borsangiz ham to'laqonli ravishda aqidangizni e'lon qilib diningizga amal qilib yashayolmaysiz uyizdan militsiya ketmaydi demokratman de, degan bilan baribir ho'p mayli qamamas o'ldirmas so'ymas sizni lekin baribir uyigizdan har kuni milisiya kelgan nima qilyapsan nima eshityapsan işte nima ko'ryapsan baribir xavotirda turasiz hech qachon islom hukmi ostida yashagan xristian o'zini aqidasi uchun xavotirda yashamagan lekin musulmonlar bugun demokratman degan davlatda yashasa ham aqidasi uchun xavotirda yashaydi kim adolatli ekan kimda de demokratiya bor ekan mana agar demokratiya deganda shuni kutayotgan bo'lsanglar e'tiqod erkinligi degan narsani mana islomda bor bu kelib yana o'sha rumni demokratiyasiga forsn demokratiyasiga o'sha qadimdagi shunaqangi narsaga yopishadi odamlar mana qarang hattoki o'sha baytul mahdas yerlarida ular bilan birorta yahudiy ham yashamaydi chunki xristianlar yahudiylarni yomon ko'rgan tarixda chunki yahudiylar xristianlarni o'ldirgan tinmay iso alayhissalomni valadi zino deb sizlar aldi zinoga ergashib yuribsizlar deb xristianlarni tinmay azob berib o'ldirgan yahudiylar agar xristianlarga kuch kirib qolsa yahudiylarni o'ldirgan tinmay bir birovni o'ldirib kelgan bular mana shuning uchun yahudiylar ularga ozor bergani uchun xristianlarga aytayaptilar umar roziyallohu anhu yahudiylar turmaydi sizlar bilan xavotirlanmanglar ha biz sizlarni boshinglarga yahudiylar olib kelmaymiz deyaptilar ya'ni va shuncha omonlik qarang mana hurriyat evaziga ulardan bor yo'g'i talab qilinganda jizya beradi boshqa shahar ahllari jizya berganidek u jizya nima edi u aytdiku bir dinor bir dinor ya'ni to'rt gramm tilla u ham qodir bo'lgan odamga qodir bo'lmasa shu ham shart emas agar hozir ayting menga bir davlat tashkil qilinsa tasavvur qiling kofir davlat bo'lgan taqdirda ham yiliga masalan aytilsaki mana hozir mana shunaqa aytilayotganda kishi boshiga to'rt gramm tilla berib turasan desa ikki yuz dollar ikki yuz ellik dollar bo'ladi u o boring ana yiliga ming dollar berib turasan desa yiliga lekin evaziga xohlaganingdek musulmon bo'lib yashaysan odamlarni o'qitasan kerak bo'lsa da'vat qil xohlaganingdek bilgan ishingni qilib yashaysan diningga amal qilasan machid qursang machid qur qursan, madrasa qursang madrasa qur xohlaganingdek yasha desangiz musulmonlar oqib ketadi o'sha yerga to'g'rimi bor ekanku mana deydi kofir bo'lsa o'lsin kofir bo'lib bizga shunaqangi pulini pulini olsada bizdan mayli bizga shunaqangi imkoniyat bersa qani deb odamlar shunday borib oqib ketadi o'sha yerga musulmonlar to'g'rimi tarixda musulmonlar shunaqa imkoniyat berganmikan xristianlarga davlat musulmonlarni qo'lida bo'lgani bilan lekin xohlaganidek qilib diniga e'tiqodiga amal qilib yashashligiga imkoniyat berganmikan bor yo'g'i to'rt gram tilla bir yilda qarang u ham qodir bo'lsa qodir bo'lmasa shart emas shu ham degan kasalga olinmaydi ayolga olinmaydi boladan olinmaydi mashidda ibodat qilib yotgan rohibdan olinmaydi degan bunaqangi insof adolat qaysi dinda bor nimaga yana shunga qaramasdan yana odamlar o'sha xristianga yahudiyga chopadi musulmon ularni yeydigandek xuddiki ha ko'rdik nima qilgan musulmonning nima qilganini deydi a u qilgan bo'lsa u qilgan islom qilmagan uni johilligi ilmsizligidan qilgan u bu uchun sen islomni ayblaolmaysan boshqa shahar ahli berganidek bir dinor kishi boshiga jizya beriladi lusut bo'lib qolidi lusus bo'lishi kerak evaziga lekin o'sha yerdan rumliklar va o'g'irlarni chiqarish kerak ular ilyo ahli ya'ni rumliklarni chiqarish kerak deganda maqsad bueda ular ham o'zi rumlikk aslida masalan askarlari ularni mana hiroqilda yugurdaklari xoinlar borku n o'shalarni chiqarib yuborish kerak joy bermaysan ularga degan va o'g'irlar qaroqchilar o'shanaqangilarga boshpana bermaysizlar degan yani ana shu shartlar bilan sizlardan biz tiyilamiz deganlar kimiki agar ilyodan tashqariga chiqsa u omonda ya'ni masalan ilyo ahlidan o'sha şey, baytul maqdis ahlidan bo'lsada lekin boshqa joylarga chiqib yursa ham boshqa joyda ushlab o'ldirib yuborilavermaydi o'shanda ham omonda bo'ladi masalan men baytul maqdisdanman desa isbotlab bersa teginilmaydi katta erkinlik bu qarang mana bemalol yuradi degan demak o'sha shaharlardan tashqariga chiqib xotirjam yuradi men bay bizga omonlik berilgan deb qo'ysa xotirjam yuraveradi hozir musulmon odam o'zini yurtda xotirjam yuraolmaydi bitta davlat fuqarosimiz qarang mana bitta millatmiz bitta dindoshmiz qishloqdan bitta odam toshkentga borib qolsin poytaxtga bechorani ushlab olib ha qishlogqqa keldingm deb olib borib tiqib qo'ygan pulini olgan azob bergan qo'rqitgan bechorani mazxaralagan qishlog'i deb b'lmaa bitta davlat fuqarosi ha bitta millat bir din vakili o'zi ham shunaqa qilayotgan odamlarni qarasangiz qishloqdan chiqqan bo'ladi militsiyalar hammasi ko'zi qisilib qishloqdan kelgan chekka chekkalardan hammasi qishloqlar qarasangiz o'zi aslida o'zicha haligi mansab tegib olib hammasiga prezidentlarni qarang hammasini hozir mana qishloqdan chiqqan hammasi kelib olib bu o'tirib olib haligi mansab tegandan keyin chekkadan kelgan odamlarga ozor bergan ozor <laughs> bergan bo'lmasam bir <laughs> din vakilisan bir <laughs> vatan fuqarosisan bir millat vakilisan bir millat vakili bo'lib turib o'zizni yurtingizda xotirjam yura olmaysiz qachon bo'lsa militsiyadan qochib yuradi mana qishloqdan kelganlar shaharga kirib olsa to'g'rimi a endi bu, bu musulmonlar xristianlarga bergan omonligini qarang deyapmiz nafaqat shaharida de, shahardan tashqarida ham yurganda omonda deyaptilar agar birov ushlasa uni musulmonni ozor beraman desa isbotlab bersa ozor berishga haqqi yo'q musulmonni bu shunchaki balandparvoz gap emas haqiqatda amal qilingan shu uchun aytilindi mana ana shunaqa qilib omonlik berilgan bitta kofirni agar qaysiki musulmon o'ldirib qo'ysa jannat harom unga deyildi qarang ko'ryapsizmi shunchaki balandparvoz gap emas aqida bu musulmonlarda jannat harom mana shunaqa qili omonlik berilgan bitta kofirga ozob berib qo'ysa agar shunday qilib kim tashqariga chiqsa ham nafsiga moliga omonda to omonlik joyiga borib olguncha degan safari tugab va kim yurtida tursa u ham omonda unga o'sha ahli ahliga zimmasida lozim bo'lgan narsalar lozim bo'ladi ya'ni jizya berib o'tirish kerak bo'ladi kim agar ilyo ahlidan ya'ni baytul ahlidan o'zini ahlini molini olib rumliklarga qo'shilib ketmoqchi bo'lsa va o'zini chod nimalari cherkovlarini ibodatxonalarini tashlab ketmoqchi bo'lsa ular ham o'zini nafsiga va cherkovlariga va xochiga omonda to xotirjam joyiga yetguncha deganlar ya'ni masalan bular hozir endi rumdan ayrilib qoldiyu qavm qarindoshi bor rumdan ularni boshqa mana qustontiniyada millatdoshi bor ana shunda chiqib ketadiku rumga borib kelaveradi bemalol deyaptilar borib kelaveradi cherkovni ibodatxonasi omonda turadi hech kim teginmaydi unga xohlasa bir yil yo'q bo'lib ketib yashab qaytib keladi yana o'zini cherkovida yashayveradi qaytib kelib ibodatxonasida yo'llar omon xullas ya'ni mana yani. shu qalblarni fath qilish deyiladi hozir bosib olingani u nusrat qalblarni fath qilish mana shuna shunaqa bo'ladi shuni evaziga oradan bir avlod ومن كان بها من اهل الارض قبل مقتل فلان فمن شاء منهم قعدوا عليه مثل ما هو على اهل ايليا من الجزيه ومن شاء سار مع الروم ومن شاء رجع الى اهله فانه لا يؤخذ منهم شيء حتى يحصد حصادهم وانا أتكلم kimiki yer ahlidan bo'lsa ya'ni yer ahlidan degani dehqonlardan baytul ayyerda dehqonlardan bo'lsa paloncha odam o'ldirib qo'yilishidan avval o'sha dehqonlardan bo'lgan bo'lsa kimiki kim, kim ulardan xohlasa o'sha yerida o'tiraversin ahli ilyo berilgandek jizyani beradi kim xohlasa rum bilan ketsa ketaversin omonda deganlar kim xohlasa yana qaytib kelaversin ahliga u ham omonda ulardan hech qanaqangi yer ahlidan soliq olinmaydi solig'ini yig'ishtirilmaguncha degan nima degani bu Parancha o'ldirilishdan avval degani ya'ni bitta dehqon o'ldirib qo'yilgan bo'lgan osha yer ahlidan bittasi dehqonlardan biri ya'ni o'ldirib qo'yilgan bo'lgan deyilganda ya'ni kimligini muhim emas endi umar roziyallohu o'shanda aytganlar kim o'sha dehqon o'ldirib qo'yilishidan avval endi yer ahli bo'lgan bo'lsa dehqon bo'lgan bo'lsa ya'ni endi boshqa dehqonlarga teginmaymiz demoqchilar endi bittasi bilmay kimdir o'ldirib qo'ygan uni ya'ni boshqa dehqonlarga teginmaymiz kim xohlasa yerida yashayversin dehqonchiligini qilib Biz, amaginca, sali Salih, deyilade, undan biz dehqonchiligini hosilini olmaguncha soliq olmaymiz soliq xoroj deyiladi o'ndan birini beradi btumolga uni musulmonlar ham beradi faqat kofirlar emas musulmon dehqoni ham mana ushur tarzida o'ndan birini beradi kofirni dehqoni ham xoroj tarzida o'ndan birini beradi bitta kofirdan olingan yo'q u ana shunaqa deyaptilar dehqonlar dehqonchiligni yig'ishtirmaguncha undan olinmaydi shu shartga ko'ra rozi bo'lsa dehqonchilik qilishga tursin dehqonchiligini qilaversin ha palonchi o'ldirib qo'yilibdi mayli boshqa hech kim o'ldirilmaydi undan avval kim dehqon bo'lgan bo'lsa endi hamma dehqonchiligini qilaversin deyaptilar kim ketaman menga bunaqangi dehqonchilik kerakman kerak emas rum bilan men ketaman desa ketsin qustoa rumiga deganlar teginmaymiz omonda u borib yetib olguncha kim yana qaytib kelaman desa qaytib ham kelaversin deganlar ko'ryapsizmi yo'llar ochiq borsada rumga an qison niyga hiroqi bilan yashaolmasa qaytib kelmoqchi bo'lsa bizni ichimizga hukmimizga qaytib kelaversin omonda deganlar

mana shu maktubdagi kitobdagi gaplarga ollohning ahdi va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zimmasi va musulmonlarning zimmasidir deganlar ya'ni ko'ryapsizmi olloh nomidan ahd berilyapti bu katta ish bu har kim endi o'zbilamonlik qilib borib birovni g'animat qilib qo'yib u xristianlarni o'ldirib birovni yoki cherkovda xochini sindirib to'polon qilishga haqqi yo'q endi ollohni ahdi va'dasi bu rasulini zimmasida bular va barcha mo'minlarni de zimmasida deganlar bashar ular ham o'zini zimmasiga solingan jizyani ado qilsalar ya'ni xristianlar agar zimmasiga solingan jizyani ado qilmasalar endi ularga ham ahd buzilgan bo'ladi bu imom tobariyda rivoyat qilingan ekan mana umar roziyallohu mana uhdatul umariya deyiladi bu ya'ni mashhur tarixda bu qissa sahih rivoyatlarda kelgan umar roziyallohu anhuni falastin ahliga bergan ahdi ya'ni o'ha sulhi lekin nonko'rlik non qilganda bular to'x'likka sho'lik qilgan baribir xristianlar oradan ko'p vaqtlar o'tib keyin yana baribir o'sha yerda baytul maqdisni egallab olgan ular keyin oxiri mana o'sha keyinchalik keyin vaqtlarda salohiddin ayubiy uh, boshchiligida boshqalar uh, o'shalar fath qilgan yana bu yerlarni tarixda hali yana inshaalloh o'tamiz yana keyin endi yahudiylar egallab oldi mana oxiri hech qachon musulmonlar boshlamagan bu yerda zulmni hammasi to'xlikka cho'xlik qilib o'zlari boshlagan yahudiysi bo'lsa yahudiysi nasroniysi bo'lsa nasroniysi hammasi o'zlari boshlagan bu ollohni va'dasi olloh oyatda aytib qo'yibdibiz lavhul mahfuzda o'zi kitoblarda hammasida samoviy kitoblarda bitib qo'yganmiz ollohni taqdiri bu muborak yerlarni bayshom yerlarni solih bandalarim meros oladi degan ollohni taqdiri ilohiy bu yahud ya o'zi kiyib oladi meni yerim deydi ha desam meni bobolarim shu yerda bo'lgan deydi xristian kelib oladi meni yerim deydi iso alayhissalom maryam hammasi shu yerda bo'lgan deydi a bular to'g'ri shu yerda bo'lgan hech kim inkor qilmaydi payg'ambarimiz sahobalar bu yerda bo'lmagan lekin olloh nima degan qara musoni atbolari bu yerda oladi deganmi isoni atbolari yerda oladi deganmi ibaiya solihun oladi degan solih bo'l sen olasan hozir odamlar aytadia o'zicha kallalilik qilib asli bu yerlarni deydi falastin yerlarini musulmonlar tashlab chiqib ketishi kerak ekan yahudlarniki bu yerlar o'zi deydi tarixdan shunaqa o'zi deydi musulmonlar bosib olgan uni deydi ey nodon musulmonlar bosib olmagan ollohni va'dasi sen musulmonmisan qur'onda olloh aytib qo'yibdiki solih bandalarim oladi degan solih bo'lsa kim solih bo'lsa o'sha yerda o'shani oladi yahudiyga xristianga boshqaga qaytlanmagan u keyin shunday qilib mana umar roziyalohu anhuni suluhlari tugadi baytul maqdisga kirib kelganlar keyin o'sha yerda kanisada namoz o'qiganlar umar roziyallohu anhu kanisani qarshisida ya'ni bu qissa ham alohida bir sharhga muhtoj inshaalloh buni keyingi darsda umar roziyallohu anhuni baytul maqdis shahariga sulh bilan kirib kelishliklarini o'rganamiz allohu alam